Darien Gap mintaqasidan o'tish. Ushbu xatarnok mintaqa janubiy va markaziy Amerikani bog'laydi. Shukriya va uning eri 3 farzandi bilan ushbu o'rmonlarda 3 kun qolib ketishdi. Ularga ko'ra, mana shu 3 kun Afg'onistondan Meksikagacha bo'lgan yo'lning eng og'iri edi. Amand ana half after Toliblar qudratga kelganidan keyin 1.5 oycha o'tib, men Eronga qochdim. 13 oy u yerda qoldim. Omadim chopib Braziliyaga insonparvarlik vizasini oldim. U yerga yetib kelish uchun men 11 davlatdan o'tdim. Panamadagi jangalzorni kesib o'tdim. Shukriya Afg'onistonda jurnalist bo'lgan. Taliban kelganiga qadar hukumatda ishlagan. Xavfsizlik nuqtai nazaridan uning ismini o'zgartirdi. U toliblar tahdididan omon qoldi, ammo o'ngidagi mashaqqatlarga tayyor emas edi. Xatarga to'la safar edi bu. Qurollangan odamlar yo'lda to'xtatib tintuv qilishdi, pul qidirishdi, pul topisha olmadi. Topib berasan deb 9 yashar qizimga musht tushirishdi. Ular yana bir chegarani kesib o'tishlari kerak. Ushbu chegara ularni Amerikadan ajratib turibdi. Aksariyat uchun bu xatarnok bir yo'l edi. Ammo yo'l bu yerda tugamaydi. Ular manzilga yaqinlashib qolishgan, ammo manzil devorlar orqasida. Boshpana olish tizimida navbat juda uzun. 200 odam mana shu yerda kutishmoqda. Aksariyati afg'onlar. Asad Afg'onistonda harbiy edi. Uning aytishicha, Taliban bir necha yillar avval otasini o'ldirgan. Oilasi Amerikaga hijrat qilgan. Ammo u vatanda qolgan. Endilikda esa Asad qonuniy yo'l bilan oilasiga qo'shilmoqchi. Oilam Texas, Dallasda. Biz amerikaliklar bilan Afg'onistonda 20 yil ishladik. Uchrashuvni 3 oydan beri kutaman. Ular muammomizni hal etishi va biz bilan ko'rishishini istaymiz. Amerika Kobuldan 80 mingdan ortiq afg'onni ko'chirdi. Orta qolganlarning ko'pchiligi Braziliya orqali Meksika tomon yo'l olgan. Bu raqamlar meni hayratga soladi. Ular boshpana so'rash uchun chegaralarni kesib o'tishmoqda. Amerika hukumatiga ko'ra, xavfsiz va tartib bilan o'z maqsadlariga erishayotganlar ham va noqonuniy yo'llar bilan o'tayotganlar ham bor. Bu yerda Venezuela, Honduras va Guatemaladan ham ko'plab odamlar bor. Ammo shu yilning o'zida qariyb 2000 afg'on Meksikada hibsga olingan. Shukriyaga ko'ra, uning bolalari tunlari uxlolmay bosinqirab chiqishadi. Har kuni tashqariga chiqishsa, ular Amerikani ko'ra olishadi. Ammo shuncha qiyinchiliklar ortidan yana kutish azob deyishadi ular.